Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalda yangi bo'lsangiz, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Video roliklarimiz kengroq tarqalishi uchun like tugmasini ham bosib qo'ying. O'zbekiston Markaziy banki chet el valyutalarining 7-iyul kuniga belgilangan narxlarini e'lon qildi. Unga ko'ra dollarning rasmiy kursi 27.73 so'mga oshib, 100 AQSh dollari 1,88,787 so'mni tashkil qildi. Qozoq tangasi 0.08 so'mga oshdi. 1000 tanga 23,037 so'mni tashkil qiladi. Yevro 50.93 so'mga tushib, 100 yevro 1,113,176 so'm bo'ldi. Rubl esa 17.04 so'mga tushib, 1 rubl 168,084 so'mni tashkil qiladi. Manba: darakchi.uz.